Bu sumkani ichida 10 million bor, qizlar topar ekan. Assalomu alaykum. Maylimi sizlar bir minutga? Ichida nima bor mana shuni? Taxmin qilib topa olasizlarmi? Ha? Nima bor? Men ochib ko'ring ichini. Ochib ko'ring. Mana qo'ying, oching. Mana shu ochib ko'ring. Ochib ko'ring, ochib ko'ring, ochib ko'ring. Yo, xavotir olmang, cho'chimang, ochib ko'ring, ochib ko'ring, voy. Oching, yaxshilab oching, oching. Voy, qanaqa ilon, ochib ko'ring, voy. Ochib ko'ring. Voy, yomon qo'rqishyapti, qarang. Oching, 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 oching. Oching, oching, oching. Ha, ya. Ehtiyot bo'ling faqat. Oching, cho'chimang, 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 ehtiyot bo'ling. Yo, qanaqa ilon, oching, oching. Voy. Shunday ikkita tarafidan tortinglar, ikkita tarafidan shunday tortinglar. Sizdan torting, bu tarafidan torting, bu tarafidan torting, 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 torting. Qarang, tortinglar. Nima ekan? Wow, gap bo'lishi mumkin emas. Qaranglar. Ichida pochka-pochka pul bor. Mana shu pulni men sizlardan qaytarib olmayman. Agar mani 10 ming so'm turadigan ruchkamni xarid qilgan bo'lsanglar, o'sha 10 mingga sotib olgan ruchkalarni 10 millionga qaytarib sotib olmoqchiman. Olganmisizlar? Olmaganmisizlar? Wow, yaqinlar, qaranglar, shunaqa xato. Voy, sizlar ham shunaqa xato qilmanglar. Yaqinlar, 10 ming so'mga bir dona ruchka sotib olsanglar, o'sha ruchkani men sizlardan qaytib 10 millionga sotib olaman. Yaqinlar, qani-go, bunaqa imkoniyat lekin boshqa bo'lmaydi 100%. O'shaning uchun sotib olib qo'yinglar, Temur брат ga подписка bosinglar, xo'pmi? Joninglar sog' bo'lsin, charchamanglar, yaxshilaninglar. Yaqinlar, kuzatinglar, baribir shu 10 millionni egasini topamiz. Qani-go.